Assalomu alaykum, jigarlar. Mana Asaka yog'och Og'zingizga bozorida keting, bo'yka. Sotilgan joylardan mana usta Zafar aka olibdi. Katta usta, mana axtachilik, Quvasoy zavod 70 ta mana yuklanish jarayoni bitta bitta yuklanyapti. Straplar ham olibdi mana. Straplar 6 metrli, holati zo'r. 14 ga 32 lik uzuni 6 metrli reykalar mana. 6 metrli ikki qator baylangan reyka ham zo'r. Hamma materialni qilib berdik. Usta Zafar akaga, axtachilik katta usta, mana xudo xohlasa jo'natyapmiz. Hammasini o'zim mana bitta bitta ko'rib yukladim chiroyli qilib. Xudo xohlasa yomoni yo'q. Kimga qiziq bo'lsa, shundan xizmatlar kerak bo'lsa, kelinaveradi. Usta Zafar aka mana shu yerda o'zi mana. Farhodbek bilan gaplashib turibdi.